Albatta, azizlar, bugünkü tortimiz o'zimni ismim aslida Elmurod. Bu esa Dilmurod aka tortlari. Manzil Pasyoka. Zo'rlarning zo'rimiz bizlar. Haqiqiy bo'rimiz. Yurtimizda tinch qilgin Allohim. Xonadonlarimizni obod qilgin. Qanday bo'lsin? Mazza zo'rmi? Sog'lig'i yaxshimi? Qachon yurtlar? Sog'lig'i zo'r. Bugun bujoning tug'ilgan kuni shekilli. Shunday-a. Otlari kimida? Karomat mo'min. Karomat opa. Endi biz opa deymiz sizlarda bu bo'lar endi. Karomat aya tug'ilgan kuni ekan. Yine şuna sürpriz Karamata'ya bilmeydiler ha? Evet. Gelişimizde. Bilmeydi. Şu sahne ayağından soğuk var. Şu Karamata'ya getirmiş. Nasıl olsa. Boşlayın da. Yer yuzida o'shal mening onam bo'ladi. Bir ayol bor yer yuzida o'shal mening. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Salomatsizlar? Hormatlar. Shartnoma yuzsizlarmi? Rahmat. Kelyapmiz. Karamat opa qayerdalar? Uydalarmi? Karamat opani bir tug'ilgan kunlarini qutlaylik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugungi navbatdagi sovg'a topshirish jarayoni mana yuqori Zatchina qishlog'idamiz. Hurmat o'tkir akaning xonadonlarida mana shu onalari Karomat akaning tug'ilgan kunlari munosabati bilan tashrif buyurdik albatta. Bugungi tashrifimizga sovg'alarni mana shu Karomat akamizning qizlari Gulchehra opa nomidan chiroyli sovg'alar olib kelganmiz. Ayajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bog'im farzandlaringiz vaqtiga sog'omon bo'lib, umrlaringiz uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lingizlar. Qalbimizda chiroyli tilak, savoblardan beradi darak, sizga izhor ayladim istak, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lingizlar sizlar. Osha balalar. Endi ayajonimizga chiroyli sovg'alarni topshiramiz birgalikda kuzatib borasizlar. Ayajon, mana sizni xonadoningizga bugun mana shu Roshanvor kanali ijodkorlari bilan tashrif buyurdik. Gulchehra opamiz nomlaridan chiroyli sovg'alarni birgalikda topshiramiz. Albatta, birinchi sovg'amiz mana shu shirindan shakar tort bo'ladi. Ilohim umringiz, hayotingiz mana shunday shirin tortlardek bo'lsin. Albatta, azizlar, bugungi tortimiz o'zimni ismim aslida Elmurod. Bu esa Dilmurod aka tortlari. Manzil Pasyoka Yakkabog'da bo'ladi. Shirindan shakar tortlar, marhamat. Nasr xonimizga qo'yib qo'yamiz, onajonimizga topshirib. Bayramlar muborak, yaxshi kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hamma balalarim sog' bo'lsin. Sizlarga ham rahmat. Xonadonlarim ham sog' bo'lsin. Shu uzoqqa ishlayotgan Gulchehra jonim, yeri ham hammaga sog'qina ishlab ketsin. Hammasini qazoqqa ishlayotganlarim ham hammasi sog' bo'lsin. Qushda qarisin. Qalbingiz hamecha quvonchga to'lsin. Shodlik baxt doim hamrohingiz bo'lsin.
Her bir kuningizge Allah fayz versin. Bugünkü ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Hayajon to'lgan kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Ana endi chiroyli guldastamizni topshirib olamiz. Marhamat, qabul qilasiz. Ayajon, ana endi navbatdagi katta sovg'amiz bor, juda chiroyli surpriz. Ana shu sovg'ani ham qabul qila olasiz. Marhamat, topshirib olamiz. Rahmat sizlarga. Balalarimga ham rahmat, nevaralarimga ham. Hammaga rahmat. Sog' bo'libgina yuridilar. Dunyo tinch bo'lsin. Xudo yurtimiz omon bo'lsin. El xalqimiz tinch bo'lsin. Balalarim sog' bo'lsin. Musofir yurtga yurgan farzandlarim ham sog' salomatgina ishlasin. Hammasi 5 vaqti namozga loyiq insonlar bo'lsin. Yaxshi amal qiluvchilardan bo'lib yursin. Qur'on oyatlarini yod oluvchi farzandlar bo'lib yetishtirib budaklarim. Hamsayalarim, xil xishdim yetib tushdim. Hamma sog' bo'lsin. Yüzüne kırıp yürüyen kızınızın anında. Onamni sog'indim. Yig'layapman ko'zlarimda yosh. Sog'inchimga yetmaydi bardosh. Isitmaydi bag'rimni quyosh. Sog'indim-ku sizni onajon. Mehribonmas sizdan ham zo'ri. Huvillagan qalbimning qo'ri bo'sh turibdi uyimning to'ri. Sog'indim-ku sizni onajon. Eskinimcha tushmas ustimdan. Yirtiq yamoq bo'ldi ham chindan. Hidlaringiz keladi undan. Sog'indim-ku sizni, onajon. Tashvishlardan ezilib qolsam, farzandimga kuyunib yonsam, deyman men ham, biroz dam olsam. Sog'indim-ku sizni, onajon. Yuzlarga kiring. Nevaralarning huzurini ko'rib yuring, o'g'illarda, kelinlarda huzurini ko'ring. Rahmat, rahmat. Nevaralar ko'payishib yursa, nasib bo'lsa tug'ilgan kunlar ko'pini ko'ring yana. Siz ham sog' bo'ling. Siz ham nevaralar ko'p bo'lib yursin. Hammasi katta bo'lsin. Tilaklar ichida izlab topganim. Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Vaqo farzandlaringiz baxtiga, nabiralaringiz baxtiga sog'omon bo'ling. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Mana shu jajjigina nevaralaringizdan chiroyli she'rlar bilan tilaklarni eshitamiz. Ajoyib mehribonsiz, o'tgan qilgan qalbimizning chirog'isiz, ishlab ketib qolmadingiz, qolib torib qolmangiz, bizlar yuzga kirganda tez qarib qolmangiz, bobom bilan qo'sha qari ro'yxatimizda ko'ring, bizlar yuzga kirganda yonimizda sog' bo'ling. Azizlar, mana ayajonimizga sovg'alarni ham topshirdik. Ana endi bitta chiroyli mana shu nabiralar bilan chiroyli raqslarga taklif etamiz. Marhamat.
Zorlarning zorimiz bizlar. Haqiqiy bo'rimiz bizlar. Aslon sherimiz bizlar. Biz Qashqadaryoliklar. Boshlanadi ko'kson muborak. Usol bilan nishon otsangiz, qana baxtling ziyorat. Haqiqiy bo'rimiz bizlar. Aslon sherimiz bizlar. Biz Qashqadaryoliklar. Mana chiroyli o'yingullarni ham qilib oldik ayajon. Xursandmisiz? Xursandman. Ilohim umrlaringiz uzoq bo'lsin. Ilohim hojona bo'lish, hajlarga borish, farzandlaringizni baxt-kamolini ko'rish sizga nasib ro'z aylasin deymiz. Ana endi mana shu chiroyli dasturxon atrofiga boramizda shirindan shakar tortlarni kesib, mana shu ayajonimizga birgalikda yedirib qo'yamiz. Marhamat. Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar, bugun sizni shirin orzular. Yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehri daryo qadirdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaflarni sizga tilab. Azizlar, mana chiroyli dasturxon atrofiga ham o'tirib, jamuljon bo'lib oldik. Endi mana shu hayajonimizning qaysinglari haj safarlariga borib kelgan ekanlar, hayajonimiz uchun ham haj amallarini qilgan ekanlar. Hozir o'zlaridan ikki og'iz gaplarni eshitib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Meni hurmat qilib kelgan sizlarga ham hammalaringizga rahmat. Shu ishlarni tashkil qilgan qizimga ham, nevaralarim hammaga nasiga rahmat. Men qaynsinim xo'jayinlari hajga borib keldilar. Shu hajga borib, meni ham shu so'zimni taylamay, haj amal qilib keling deganimga qilib, men shu dokumentlashtirib, shularni qilib keldilar. Shu insonlarga ham rahmat. Haj amallari qabul bo'lsin. Hammani hajlarga borish nasib qilsin. Farzandlarimga, nevaralarimga, hamma Qur'on o'quvchi, namoz o'quvchi, iymonli, e'tiqodli farzandlar bo'lib yetishsin. Sizlarga ham rahmat. Sizlar ham hamisha xalq xizmatiga sog' bo'lib kana yuridilar. Shu ishlarni tashkil qilgan baralarimga rahmat. Biriga ming, mingga olamni bilsin. Hammasi sog' bo'lsin. Hayotiga yaxshi kunlarni ko'rib yursin. Rahmat, hammalaringizga rahmat.
qo'ni qo'shnilarimga, baralarimga, mana shularni qilib kelgan qayin singillarimga qabul bo'lsin. Ijo, mana chiroyli tilaklarni ham eshitdik, yaxshi nimalarni eshitdik. Ana endi chiroyli mana shirindan shakar tortlarini kesib, birgalikda tanovul qilib olamiz. Allohim umringiz, hayotingiz mana shunday shirindan shakar tortdek bo'lsin. Farzandlaringizni baxtiga sog'omon bo'ling. Rahmat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Aytarman har so'zim dildan. Soxta emas, ishoning chindan. Qabul aylang tabrigim bugun o'zgachadir. Siz tug'ilgan. Sizga tilaklarim. Allohim yaqinlar baxtiga bo'ling. Allohu amin. Yurtimizni tinch qilgin Allohim. Xonadonlarimizni obod qilgin. Bergan yana farzandlaring, nevaralaring, hamma g'inasini, turmuchasini sog' qilgin. Xeyli g'ishtimiz, yetti pushtimiz mana ham sog'qana bo'laylik. Shu ishni tashkil qilgan farzandlarimga, nevaralarimga hammasiga rahmat. Shu vaqtlaringizni ayamay, ancha joydan yo'l bosib xizmat qilib kelgan sizlarga ham rahmat. Qadamlaringizga hasanat, farzandlaringizning huzurini ko'rib, yaxshi kunlarni ko'rib yurish hammaga nasib qilsin. Qo'ni qo'shnilarim, xeyli qishdim, yetti pushtim, farzandlarim, nevaralarim hammasi sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarni ko'rib yursin. Xeyli qishdimiz mana hamma sog' demoq sog' bo'lsin. Salomning aliga qarzi qiyomat, ko'ngilning kaliti mehru oqibat, xotirjamlik davlat, tinchlik g'animat. Hammamiz sohibi inson bo'laylik, omonat dunyoda omon bo'laylik. Aziz obunachilar, mana bugungi mana shu karomat ayamizning tug'ilgan kunlariga tashrifimiz o'z nihoyasiga yetar ekan. Bugungi mana shu ayaxonimizga, ayjonimizga umrlari uzoq bo'lsin. Allohim farzandlarini baxtiga, nabiralarini baxtiga uzoq umr ko'rsin deymiz. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rsin, albatta tug'ilgan kun yaxshi kun muborak bo'lsin. Aziz obunachilar, ko'rsatuvimiz oxirida yana bir bor sizlar bilan mana shu xizmatingizda Roshon Nor kanali ijodkorlari bo'ldi. Xayr demaymiz, sizning xonadoningizda ko'rishguncha deb qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.